İnsan bu dünyaya özüge berilgen umurunu münasip yaşaş üçün keledi. Çünkü hayat bir martta beriladigan bebaho ne'matdir. Uning har bir daqiqasi oltinga teng. To'g'ri, ba'zan hayot hamma uchun bir xil kechmaydi. Umr yo'li past balandliklar, topish va yo'qotishlardan iborat. Kimdir bolaligidan, yana kimlardir qirchillama paytida turli sinovlarga duch keladi. Shunday vaziyatda birgina ko'mak va berilgan imkoniyat hamda e'tibor eng katta dalda bo'ladi. Davlatimiz tomonidan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamini qo'llab-quvvatlash va ularning jamiyat hayotida faol ishtirokini ta'minlashga qaratilgan islohotlar sabab bugun ko'plab oilalarga baxt nashidasini tortiq etuvchi quvonch qaytmoqda. Biz bugun sizlarga ana shu mavzuda hikoya qilmoqchimiz. Prezidentimizning 2021-yil 25-mart kuni keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, saxovat va muruvvat internet uylari tizimini yanada rivojlantirish to'g'risidagi farmoniga ko'ra, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi tibbiy ijtimoiy xizmatlar agentligi va uning hududiy bo'limlari negizida Vazirlar Mahkamasiga bo'ysunuvchi O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi va uning hududiy bo'limlari tashkil etildi. Endilikda saxovat va muruvvat internet uylari, nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish markazlari va pansionatlar agentlik tizimiga o'tkaziladi. Farmon bilan yo'l xaritasi belgilab olindi. Bu yo'l xaritasida 45 ta band belgilanib, unda har bir amalga oshiriladigan shu vazifalar belgilab berildi. Keyingi ikkinchi ilovamiz bilan mana shu tibbiy ijtimoiy muassasalarni rekonstruksiya qilish, yetishmaydigan o'rinlar bo'ladigan bo'lsa, yangi muassasalarni qurish vazifasi yuklatildi. Bundan tashqari, saxovat muruvvat uylarimiz bugungi kunda 35 ta bo'ladigan bo'lsa, ularga ko'rsatiladigan ma'naviy, ma'rifiy xizmatlar albatta bo'lib kelgan, lekin uni ham talab darajasida deb bo'lmasdi. Bundan tashqari, tibbiy xizmat, tibbiy ijtimoiy xizmatlar ham biz o'ylaganchalik talabga javob bermasdi. Mazkur farmon bilan ham albatta ularga ko'rsatiladigan tibbiy xizmat ham yuqori saviyaga chiqariladigan bo'ldi. Bundan tashqari biz bugungi kunda protez ortopediya mahsulotlari, reabilitatsiya texnik vositalari, jumladan nogironlik aravachalari, eshitish moslamasi, hassa, qo'l tutayoq, yurish moslamalari bo'yicha ham biz ularning bugun kungacha ta'minlab keldik, lekin bularning sifati talabga javob bermasdi. Biz bugun kunda investorlarni topib, o'sha investorlarimiz bilan hamkorlik ishlarini amalga oshiryapmiz. Biz yaqin vaqtlarda yuqori sifatli protez ortopediya mahsulotlari, reabilitatsiya texnik vositalarini ishlab chiqarayotganini modernizatsiya qilish, jumladan Toshkent shahridagi joylashgan ortopediya reabilitatsiyasi korxonasi hamda uning viloyatlardagi 4 ta, ya'ni Andijon, Qashqadaryo, Nukus hamda Samarqand shahridagi filiallarini modernizatsiya qilganimizdan keyin u joyda ishlab chiqariladigan mahsulotlar sifati yanada oshadi. Joriy yilning 1-iyundan boshlab protez ortopediya mahsulotlari, reabilitatsiya texnik vositalariga muhtoj bo'lgan aholi qatlami o'zlari tanlash huquqiga ega bo'ladi. Masalan, ilgari bunday huquq ularda yo'q edi. Faqat viloyat bizda bo'limlarimiz shartnoma imzolab ularga shu bitta korxonadan olib berardi. Bugungi kunda agar 5 ta ishlab chiqaruvchimi, 10 ta ishlab chiqaruvchimi, ular xohlaganidan borib tanlab olish imkoniyati bo'ladi. Albatta, bunday xatti-harakatlar ularni o'z xohishini, huquqini ta'minlashga ham erishiladi. Umid ertangi kunga bo'lgan ishonchdan nishona. Umidsizlik esa chorasizlik demak. Markazda davolanayotgan har bir inson sog'ayib ketishiga ishonadi. Ulardagi ruhiy tetiklik va yuqori kayfiyat, yuzlardagi nim tabassum shundan darak berayotgandek go'yo. Hozirgi kunda respublikamiz miqyosida, demak, jami 750 ming atrofida nogironligi bo'lgan shaxslar mavjud bo'lib, ushbu shaxslarni xuddi reabilitatsiya markazlari hamda bizning nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash milliy markazimizda
rehabilitasiya chora-tadbirlarini o'tkazamiz. Bizni hozirgi kunda qilayotgan ishlarimiz juda ham salmoqli deb bo'lmaydi, chunki birinchidan bizni koyka o'rinimiz, kuchimiz ancha kam, shu umumiy miqyosdagi nogironligi bo'lgan shaxslar sonidan kelib chiqadigan bo'lsak, demak respublikamiz bo'yicha jami bir yilda o'sha rehabilitatsiya hududiy rehabilitatsiya markazlari hamda bizni qo'shib hisoblaydigan bo'lsak, demak biz 20 ming 25 ming atrofida nogironligi bo'lgan shaxslarga tibbiy, ijtimoiy, kasbiy rehabilitatsiya chora-tadbirlarini o'tkazamiz. Bu albatta umumiy miqdori 3% atrofidaligini tashkil qiladi xolos. Jami respublika bo'yicha demak qamrab olishimiz uchun hali ancha ishlar qilishimiz kerak. Hozirgi kunda demak farmonni ijrosini ta'minlash masalasida bir qancha yo'nalishlar bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqqanmiz. Ushbu chora-tadbirlarda eng asosiy e'tiborimiz shundan iboratki, demak respublikamiz miqyosida rehabilitatsiya ko'rsatuvchi hududiy rehabilitatsiya markazlari hamda nogironligi bo'lgan shaxslarni rehabilitatsiya qilish va protezlash milliy markazini koyka o'rin sonini ko'paytirish masalasi qo'yilgan. Demak, bizni o'zimizni markaz namunasida aytadigan bo'lsak, 2020 yildan boshlab bizda alohida o'sha chiroyli yangi tipdagi rehabilitatsiya markazi qurilyapti va ushbu qurilish amalga oshirilgandan keyin 23 yilda u ishga tushirish rejalashtirilgan. Undan keyin bizni koyka o'rin rejamiz hozirgi kunda 200 o'rin bo'ladigan bo'lsa, 23 yildan boshlab 300 koyka o'rin bo'yicha xizmat ko'rsatishni boshlaymiz. Milliy markazga har kuni yuzlab odamlar sog'liqlarini tiklash, to'laqonli hayotga qaytish ilinji bilan kelishadi. Hozirgi kunda bizni rehabilitatsiya markazlarimizda, shu jumladan milliy markazimizda zamonaviy rehabilitatsiya uskunalari, tibbiy tashxislash uskunalari, rehabilitatsiya texnik vositalari mavjud. Lekin ancha muncha kamchiliklarimiz ham mavjud. Shu munosabat bilan, demak, ushbu farmon ijrosi yo'nalishida hozirgi kecha kunduzda biz to'liq o'sha bizga lozim bo'lgan, ya'ni o'sha rehabilitatsiya xizmatini eng yuqori rivojlangan davlatlar darajasida ko'tarish uchun bizga lozim bo'lgan to'liq rehabilitatsiya texnik vositalari, jihozlar, tibbiy tashxislash uchun jihozlar, xirurgik o'sha rekonstruktiv jarrohlik amaliyotini yuqori darajada bajariluvchi kam invaziv operatsiyalarni o'tkazishni ta'minlash uchun kerak bo'ladigan apparatlar, demak, ro'yxati hammasi olingan va Toshkent shahar hokimiyati tomonidan, demak, bu yil va keyingi yilga ko'zda tutilgan 9 milliard so'm miqdorida mablag' rejalashtirildi. Milliy markaz hamda hududiy rehabilitatsiya markazlarimiz 1-2 yillik ichida eng yuqori rivojlangan davlatlar darajasida rehabilitatsiya xizmatlarini ko'rsatishni boshlaydi. Bizda shu paytgacha motorlashtirilgan rehabilitatsiya vositalari, kompyuterlashtirilgan rehabilitatsiya vositalari mavjud emas. Masalan, robototexnikalar, o'sha yangi chiqqan elektron protez mahsulotlari, bundan tashqari egzoskelet degan texnologiyalar mavjud hozir dunyoda, lekin ushbu narsalar bizda hali mavjud emas. Bundan tashqari, demak, biz o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarni yanada ham ko'proq jalb qilish maqsadida koyka o'rin bir tomondan oshadigan bo'lsa, ikkinchi tomondan biz, demak, har bitta rehabilitatsiya markazi qoshida o'sha ambulator xizmat tashkil qilish masalalarini ham ko'ryapmiz. Nogironligi bo'lgan shaxslarni biz jamiyatga integratsiya qilamiz, ularni inklyuzivligini ta'minlaymiz. Ularni, demak, mana shu yashash tarzi, hayotga bo'lgan intilishi va o'zini o'sha holatidan rozilik masalalarini biz albatta ko'proq ko'lamda yetishga erishamiz. Tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligiga qarashli Tovoqsoy sanatoriyasining o'ziga xos go'zal tabiati bor. Sihatgohga kelganlar ana shu go'zalliklardan bahra olib, ba'zan o'z dardini ham unutishadi. Tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligiga qarashli keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslar, urush va mehnat faxriylari Tovoqsoy sanatoriyasi
Bo'stonliq tumanining eng so'lim go'shalaridan biri bo'lgan Tavosiy qo'rg'onida joylashgan. Bizning sanatoriyada bir yilda 11,5 mingga nafar keksalar, nogironlar, faxriylar o'z salomatliklarini tiklab hordiq olib ketishadi. Bizning sanatoriyaga bir qator vazifalar qo'yilgan, ya'ni o'sha yangi davolash asbob-uskunalarini xarid qilish, sanatoriyaning to'liq moddiy texnik bazasini mustahkamlash, shuningdek sanatoriya sig'imini 100 o'ringa oshirib, 100 o'ringa mo'ljallangan 14 milliard so'm mablag' evaziga yangi yotoq korpusini qurish rejalashtirilgan. Bu 2022-2023 yillarda rejalashtirilgan bo'lib, bundan tashqari qolgan 400 o'ringa mo'ljallangan yotoq korpuslarimizni 7 milliard so'm evaziga kapital remontdan chiqarish rejalashtirilgan. Bu ishlarning barchasi keksalarimizga, yurtimizda nogironligi bo'lgan shaxslarga davlatimiz tomonidan bo'lgan katta e'tibor deb bilaman. Sanatoriyada davolanayotgan bemorlar orasida 2-chi jahon urushi ishtirokchilari ham bor. Ulardan biri 97 yoshli Xolida aya. Xolida opa, hozir necha yoshga kirdingiz? 97 ga. Sizga sanatoriyalarga, dam olish uylariga qanaqadir yo'llanmalar berishadimi yil har yili? Har yil beriladi. Har yil sanatoriy. Har yil. Qaysi sanatoriyada bo'lgansiz? Chinobod, ja o'xshadi menga Chinobod. Yoqinam. Nuraniy var Toshkent o'zida. Mana bu yerga kelganda hali men bir 30 yil tamunazat kelganman shu Traxsayga. Shunda bitta korpus edi, hozirda qancha korpus bo'libdi. Undan keyin bir sharbi stasionar 2 marta yiliga. Uyoqda yaxshi lechenie. Yaxshi spetsialni o'zimizning sanatoriya stasionar. Juda yaxshi. Keksalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash qon-qonimizga singib ketgan. Mana bu otaxonlarni aynan qizg'in suhbat ustida uchratdik. Ularning so'zlarini va nasihatlarini eshitarkanmiz, o'zimiz uchun bir olam taassurotlar oldik. 2015 yildan boshlab shu Tavosiy sanatoriyasiga sarkorlik kelib davolanyapman. Juda sharoitlardan xursandman, mamnunman. Shu hamshiralardan tortib sanitarga hamma xizmatchilar xushmuomila. Bu yer havosi toza. U naryoda daryo bor. Daryoni oldiga siz kislorodga to'yib, chuqur-chuqur nafas olib, yana qaytib kelib, aylanib bo'ydek qilib davolanyapmiz. Juda shu yerdagi bu ekan xizmatlardan, sanatoriyaning xizmatlaridan men o'zim ham mamnunman, oilam ham mamnun. Bizani yoshimizda endi o'zini sog'lig'ini asrab, avaylab, bola chaqasiga bosh bo'lib yurishi o'zi juda katta gap. O'shaning uchun avval o'zini sog'lig'ini o'zi o'ylamagan odamni sog'lig'iga hech kim e'tibor bermaydi. Shuning uchun ko'tga kelib, yaxshilab dam olib, o'ynab, kulib har kuni kechqurun konsert, ertalab davolash gimnastikalar. Shunchalik sharoit qilib bergan davlatimizga rahmat. Safarimiz davomida bizga agentlikning matbuot xizmati rahbari Sanjar Tursunov hamkorlik qildi. Uni ham suhbatga chorladik. Tan olishimiz kerakki, o'sha nogironi bor joy odamlardan o'zini sal ustun qo'yish bor. Bu yomon illat bu. Ularga yaqinlash kerak. Ular bilan do'stlashish kerak. Ulardan o'zimiz qatori mukammal odam deb qabul qilishimiz kerak. Qaysi bir imkoniyati cheklangan bir O'zbekiston fuqarosini kimdir uni shaniga tegadi, uni haqoratlaydi yoki kamsitadi yoki uni huquqini paymol qilsa, O'zbekiston Respublikasi Tibbiy ijtimoiy xizmatlar agentligi doim yordamga chiqadi. Uni himoya qilish kerak bo'lsa. Uni faqat tibbiy ijtimoiy qo'llab-quvvatlash emas, uni huquqi ham qo'llab-quvvatlaydi. Uni yonida turadi. Shu nuqtai nazardan bu agentlik tuzildi. Va bunda qanday ishlar, qonun, ish rejalar,
kabul kılınır, işlep çıkıldı. Göylerde tadbirle utkazılı yaptı. Sahovat uyu, Murovat uyida yashovchi keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslarimiz bor. Bularning soni bugungi kunda salkam 9 ming nafarni tashkil qiladi. Ularga shu vaqtlarini shu yerda mazmunli o'tkazish maqsadida biz kutubxonalar tashkillashtiryapmiz. 35 ta Sahovat Murovat internet uylarimizga o'sha kutubxonachilar bir shtatdan kutubxonachilar ajratildi. Albatta, ilgari vaqtda bizda to'liq quvvati yo'q edi. Ana Moliya vazirligi tomonidan moliyalashtirish boshlandi. Biz to'liq quvvatda o'sha kutubxonalarni boshladik. Bundan tashqari o'sha prezidentimiz farmonida shu narsa ham nazarda tutilgandiki, 100 ta turdagi o'zbek va jahon adabiyotlari kitoblarini biz o'sha Sahovat Murovat uylariga berishimiz kerak edi. Bugungi kunda yozuvchilar uyushmasi, madaniyat vazirligi va boshqa mas'ul idoralar bilan biz hamkorlik ishlarini boshlab turib, 50 turdagi o'zbek mumtoz adabiyotlari, xalqaro adabiyotlarini biz ro'yxatlarini shakllantirdik. Bunda bizning harakatlarimiz u joyda yashayotganlar uchun keng miqyosda ularni yolg'iz emasligi, bunga ularga davlatimiz tomonidan katta e'tibor, davlatimiz g'amxo'rlik qilayotganini albatta his qilishadi. Xalqimizda boylikning boshi sog'liq degan naql bor. Chindan ham, insonning to'rt muchchasi sog'-salomat bo'lsa, qalbida ezgu orzu-umidlar jo'sh urib, el-yurtga xizmat qilishga chog'lanadi. Tizimda olib borilayotgan islohotlar ayni shu jihatlari bilan ham e'tiborlidir. Eng muhimi, tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi imkoniyati cheklangan, yakka yolg'iz, ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlar hayotida katta o'zgarishlarga yo'l ochadigan qator ezgu maqsadlarni o'z oldiga qo'ygan. Bu xayrli ishda ushbu jamoaga omad tilab qolamiz.